Assalamu aleyküm, assalamu aleyküm. Demek bugün divanda bir tayin, bir meza. Oşa bu bizim Valijon aka. Mana karakterizde endi ana yüzme yüz. Hatta açıp barasız. Ha, açıp barasız. Meniki ancha açılgan. Yo'q, hozirgi jurnalistlar bilan shunaqa holatda gaplashmasangiz bo'lmayapti-da. Divanda g'alati bo'lar ekan. Faqat siz qiziqchimasiz. Majbur bo'ladi-da javob qaytarishga. Urushmasdim. Lekin hammasi birinchidan qo'rqishardi haqorat so'zlar aytishga. Mana endi buni ko'pchilik meni ustoz Shifu deydi. Keyin Jon Ali o'zing urgin deyapti. Ya o'zimga o'xshagan gap ketchacham bola ekan. Oldin sakrasam salta bo'lardi, hozir xalta bo'lyapti. Ali Jon dedi. U qating bilan ovoz berding dedi. Qurranlay ko'z Kurnalay. Valijon aka, siz Mirzo teatriga qanday kelib qoldingiz? Nima sababdan Mirzo teatri to'xtab qoldi? Boshqatdan savol berasizmi? Valijon aka, javob berish xohishingiz. Valijon aka, shunga qarab gapirdi.